Ketdi ha. Assalomu alaykum grupp ahli. Mana aprel oyida termitlarga qarshi dori qo'yilgan Nurobod Samarqand viloyati Nurobod tumani Qo'rg'oncha qishlog'i mana TM Sepki Ingichka qishlog'i bilan yonma-yon qishloq Qo'rg'oncha qishlog'ida mana shu akani uyiga dori qo'yilgan natija qanaqa bo'lganligi to'g'risida o'zlaridan ozgina ma'lumot olamiz. Men Otaqulovman o'zim Nurobod tumanidagi Qo'rg'oncha qishlog'ida yashayman. Mana bu kishilar o'tgan yili mart oyida shu termitlarga qarshi dori qo'yib ketgan edi. Mana bu natijasini bo'yicha ko'rgani kelgan ekan, natija yaxshi. Hech qanday shundan keyin biz termitlarni ko'rmadik. Telefon nomer zaten tog'ajo. Telefon nomerim 99-191-58-57. Xursandmisiz natijadan? Natijadan juda xursandmiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat sizlar ishlaringizga muvaffaqiyat. Biz ham xursand bo'lamiz. Bajarganingiz uchun. Men shu termitlar bo'yicha ish olib boradigan kompaniyaning boshlig'i Husniddin ismim, Hayitov. Yashash Toshkentga hamma viloyatda xizmatimiz bor. Xohlagan kishi murojaat qilishi mumkin. Telefon nomeri respublika bo'yicha ish olib boramiz. Telefon nomeri. Telefon nomer 97 311 43 43.